Assalomu alaykum. Efirda Toshkent 24 informatsion dasturi dastlab xabarlar haqida qisqacha. Yaponiyada bo'lib o'tgan Paralimpiya o'yinlarida ishtirok etgan sport delegatsiyamiz munosib kutib olindi. Armiya 2021 7-chi xalqaro armiya o'yinlari qatnashchilari ham yurtimizga g'alabalar bilan qaytdi. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining 12-chi qurultoyi bo'lib o'tdi. Istiqlolning 30 yoshi, imkoniyat va orzular kaliti mavzusida o'tkazilgan ommaviy targ'ibot tadbiri tafsilotlari. Kecha 597 nafar kishida koronavirus aniqlangan. Shuningdek, Obod mahalla dasturi doirasida o'tkazilgan tadbirlar haqidagi lavha va xabarlar bilan tanishishingiz mumkin. Yaponiyaning Tokio shahrida o'tgan 16-chi Paralimpiya o'yinlarida munosib ishtirok etgan sport delegatsiyamiz yurtimizga qaytishdi. Muxbirimiz paralimpiyachilarni kutib olish tantanalaridan lavha tayyorlagan. Sayyoramiz paraatletlari 5 yil orziqib kutgan Tokio 2020 yozgi Paralimpiya o'yinlari o'z nihoyasiga yetdi. Aytish kerakki, bu safargi Paralimpiya o'yinlari pandemiya sharoitida o'ta og'ir vaziyatda o'tgani bilan tarixda qoldi. O'zbekiston Paralimpiya delegatsiyasi ushbu Paralimpiya o'yinlarida 8 ta sport turi bo'yicha ishtirok etdi. Delegatsiyamiz 8 ta oltin, 5 ta kumush, 6 ta bronza, jami 19 ta medalni qo'lga kiritgan holda 200 ga yaqin mamlakat ishtirok etgan dunyoning eng yirik sport tadbirida umumjamoa hisobida 16-chi o'rindan joy oldi. Musobaqa juda ham ko'tarin kayfiyatda bo'ldi. Karantin bo'lishiga qaramasdan, mana shunaqa sharoitlar qilib berib, mana shunaqa musobaqalarni uzatganlarga hammalariga rahmat, kattakon. Raqiblarimiz juda ham hammasi tayyorlanib, oddiy musobaqa emas, bilasizlar. Paralimpiya bu 5 yil kutilgan, hamma tayyor, juda ham yuqori formada kelgan ekan. Biz ustozlarimiz bilan yaxshi ko'tarin kayfiyatda juda ham yuqori natijalarni kutib tayyorlandik. O'ylaymanki, hammasiga erishdik deb to'liq aytib olaman. Sudyalar meni 2-chi o'rinda va hamda 3-chi o'rinda olganimni e'lon qilishganida ichimdan bir faxr hissi uyg'onib ketdi, chunki biz vatanimiz bayrog'i yana bir marta ko'tarilardi. Afsuski oltin medal bo'lmay qoldi, lekin buni afsusdamasman. Birinchi olimpiadada ikkita medal qo'lga kiritganimdan juda ham baxtliman. Xudo xohlasa, endi niyatlar keyingi olimpiadada Parijda 3-ta oltin medalni qo'lga kiritish, xudo xohlasa, niyatlar. Tokio 2020 Paralimpiya o'yinlarida har bir sportchilarimizning ishtiroki haqida juda ko'p to'xtalib o'tish mumkin. Umuman olganda, Paralimpiya o'yinlarida qatnashgan barcha sportchilarimizning irodasi va shijoati alohida e'tirofga sazovor. Atletlarimiz bilan suhbatlashar ekanmiz, ularning barchasi yutuqlarining asosiy sababi yurtimizda yaratib berilgan sharoitlar ekanligini yana bir bora e'tirof etishdi. Kutib olish marosimidan so'ng delegatsiya a'zolari shahar bo'ylab usti ochiq 2 qavatli avtobuslarda aylanishdi. Ощущения шикарные. Hayajonli daqiqalar va nihoyat biz o'z vatanimizdamiz. Kutib olish marosimi juda yuqori darajada tashkillashtirilgan. Biz bundan xursandmiz. Bahslarga keladigan bo'lsam, raqiblarim juda kuchli edi. Braziliyada o'tgan olimpiadada men kumush medalni qo'lga kiritgandim. Tokioda o'tgan olimpiada musobaqalarida esa men oltin medalni qo'lga kiritdim. Bundan juda ham xursandman. Eng asosiysi bu biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Paralimpiya medali umuman olganda butun dunyoda ham juda ham yuqori, hech kim xafa bo'lmasin, lekin bir qaysidir ma'noda olimpiya medallaridan ham yuqoriroq e'tirof olinadi va ochiq aytganda bu haqiqatan ham juda matonatli o'zini oldida qo'ygan shunaqa yuksak maqsadlarga erish uchun barcha kuchini, butun hayotini bag'ishlangan insonlar bo'lamiz va eng asosiysi biz shu paralimpiya va parasportni rivojlantirish orqali biz imkoniyati cheklangan yurtdoshlarimizni shu ko'proq jamoatimizga shu hayotga kirish, ya'ni sotsializatsiya deb uni bu jarayonni ataydi. O'ylashimcha ularga ham bu juda ham katta imkoniyatlar o'zini hayotini yanada mazmunliroq qilishga va bu nuqtai nazardan o'ylashimcha juda ham savobli bu ishlar bo'lmoqda. Shundan so'ng esa asosiy tantanali tadbir Yangi O'zbekiston bog'ida bo'lib o'tdi. Paralimpiya o'yinlarida oltin medallarni qo'lga kiritgan ishtirokchilarga prezidentimiz tomonidan 3 xonali uy hamda tahoviy avtomobillari tantanali suratda topshirilgan bo'lsa, kumush medalni qo'lga kiritgan ishtirokchilarga Traverse avtomobili hamda 2 xonali uyning kalitlari, bronza medali sohiblariga esa 1 xonali uy hamda Trailblazer avtomobillari tantanali suratda topshirildi.
Milli armiyamızın kuch kudreti, jangovar shayligi ham xalqaro musobaqalarda yaqqol namoyon bo'lmoqda. Jasur va mart harbiy xizmatchilarimiz Armiya 2021 7-chi xalqaro armiya o'yinlarida muvaffaqiyatli ishtirok etishdi. Poytaxt aeroportida ularni sport jamoatchiligi katta tantanalar bilan qarshi olishdi. Ta'kidlash kerak, 277 ta jamoaning 5000 ga yaqin harbiy xizmatchilari ishtirok etgan xalqaro turnirda vakillarimiz 4 ta oltin, 9 ta kumush va 4 ta bronza medallarni qo'lga kiritishdi. Mazkur armiya o'yinlarida yurtimizdan 24 ta jamoa qatnashdi. Albatta, bu singari ulkan zafarlar zamirida sohada amalga oshirilayotgan islohotlarning o'rni beqiyos. Toshkent xalqaro aeroportida g'oliblarni O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolari, davlat va jamoat tashkilotlari, musobaqa qatnashchilarining yaqinlari kutib olishdi. Biz merganlar marrasi musobaqasida ishtirok etdik. Unda 4 ta bosqichdan iborat bo'lib, 2-3 ta bosqichda 2-chi o'rinni qo'lga kiritdik va 1 ta bosqichda kim tez bosqichda 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, oltin medalga sazovor bo'ldik. Umumjamoa hisobida esa 2-chi o'rinni, faxrli 2-chi o'rinni egalladi. Raqiblarimiz 8 ta davlat ishtirok etdi. Laos, Myanmar, Belarus, Rossiya, mezbon jamoa bo'lib Vietnam va biz ishtirok etdik va unda 1 ta bosqichda hatto mezbon jamoasini ham ortda qoldirishga erishdik. Rekord natijani Kichik serjant Qirg'izov Fazliddin degan harbiy xizmatchimiz qayd etdi. Mo'ljalga olish nuqtasini o'zgartirib otish bo'yicha o'tgan yilgi rekorddan 3 sekundga yana yangilagan holda 17.92 dan 15.06 sekundgacha yangiladi. Armiya 2021 xalqaro o'yinlarida munosib ishtirok etib, sovrindor bo'lgan xodimlarga ehtirom ko'rsatilib, Mudofa vazirligi tomonidan rag'batlantirildi. Mudofa vaziri o'rinbosari Alisher Norboyev so'zga chiqib, g'oliblarni qutladi hamda vatanimiz tinchligini asrab-avaylashdek sharafli ishlarida omad doim yor bo'lishini tiladi. Rossiya Federatsiyasining Tyumen shahrida bo'lib o'tgan musobaqada qatnashib, faxrli 2-chi o'rinni egalladi. Bunday jamoamizda barchasining hissasi bor deb o'ylayman. Birinchi yilga qatnashishiga qaramasdan bizni harbiy xizmatchilarimiz faxrli o'rinlarni egallashga harakat qilib, jamoatchilik ko'rsatib, oxirida 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Biz Armiya 2021 o'yinlarining taktik o'qchi musobaqasida qatnashib keldik. Rossiya davlatida Ryazan shahrida bo'lib o'tdi. Bunda 17 ta davlat ishtirok etdi. 4 nafar harbiy xizmatchi ishtirok etdik va yuqori natijalarga erishdik. Tayyorgarlik a'lo darajada bo'ldi. Musobaqa yuqori saviyada olib borildi. 17 ta davlatdan jamoalar qatnashdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar bu singari muvaffaqiyatlar o'sib kelayotgan yosh avlod vakillarini vatanga bo'lgan muhabbatlarini yanada oshirishini ta'kidlashdi. Shundan so'ng harbiy orkestr jamoalari tomonidan ona vatanni madh etuvchi kuy qo'shiqlar yangradi. Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi o'tkazildi. Muxbirimiz lavhasi aynan shu haqda. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilarni akkreditatsiya qilish hamda ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish masalalari ko'rib chiqildi. Qayd etish joiz, shu kunga qadar akkreditatsiyadan o'tkazilgan xalqaro kuzatuvchilar soni 12 nafarga yetdi. Akkreditatsiyadan o'tkazilgan davlat va nodavlat ommaviy axborot vositalarining faoliyatining xilma-xilligi esa saylov kampaniyasi davomida siyosiy qarashlar va nomzodlarning dasturlarini butun xilma-xilligi bilan tanishishga imkoniyat yaratadi. Bugungi kunga kelib yana Markaziy saylov komissiyasiga 2 ta mahalliy ommaviy axborot vositalarini 25 nafar vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish haqida murojaatlar kelib tushgan. O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksining 14-chi, 16-chi va 35-chi moddalariga hamda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining saylov kampaniyasi davrida ommaviy axborot vositalarini vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi nizom asosida ushbu hujjatlar o'rganib chiqildi va tahlil etilayotgan jami 25 nafar mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish maqsadga muvofiq deb hisoblayman. Ommaviy axborot vositalari vakillari o'z faoliyatida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga, saylov kodeksiga hamda Markaziy saylov komissiyasining qarorlariga amal qilishi lozim.
Shuningdek, majlisda ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi Markaziy saylov komissiyasi qaroriga muvofiq 25 nafar mahalliy ommaviy axborot vositasi vakili ro'yxatdan o'tkazildi. Shu kunga qadar akkreditatsiyadan o'tkazilgan mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari soni 802 nafarni, xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari soni esa 48 nafarni tashkil etmoqda. Majlis so'ngida kun tartibiga kiritilgan masalalar yuzasidan Markaziy saylov komissiyasining tegishli qarorlari qabul qilindi. Toshkent shahrida O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining 12-chi qurultoyi bo'lib o'tdi. Unda partiya a'zolari tomonidan hududlardan saylangan delegatlar, partiya markaziy kengashi a'zolari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, partiya faollari, ekspertlar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Qurultoyda 2021 yil 24 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasining ishtiroki bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi. Kun tartibidagi asosiy masala O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod ko'rsatish to'g'risidagi O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodning saylovoldi dasturi to'g'risidagi masalalar ko'rib chiqildi. Partiya Markaziy kengashining 7 avgust kuni bo'lib o'tgan plenumida Xalq Demokratik partiyasidan O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Markaziy kengashi rais o'rinbosari, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Maqsuda Azizovna Vorisova nomzodini ilgari surish haqida qaror qabul qilgan edi. Qurultoy delegatlari tomonidan mazkur masala atroflicha muhokama qilinib, prezidentlikka nomzod tarjimai holi bilan tanishtirildi. Muhokamalardan so'ng O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan O'zbekiston prezidenti lavozimiga Maqsuda Azizovna Vorisovani nomzod sifatida ko'rsatish haqida yakdil qaror qabul qilindi. Shuningdek, partiya qurultoyida prezidentlikka nomzodning saylovoldi dasturi ko'rib chiqildi. Mamlakatimizda ijtimoiy tenglik va xalq demokratiyasi mezonlariga mos bo'lgan davlat va jamiyat barpo etishni bosh maqsad qilib olingan ushbu dasturda 9 ta yo'nalish bo'yicha taklif va tashabbuslar ilgari surildi. Har bir oila o'zining kundalik ehtiyojlari, sifatli oziq-ovqat, ichimlik suvi, elektr energiyasining uzluksiz ta'minoti, tabiiy gaz ta'minoti, sifatli tibbiy xizmat, kaliteli ta'lim xizmatiga yetarli darajada daromadga ega bo'lishi kerak deb hisoblayman. Jamiyatda barqarorlikni ta'minlash uchun har bir fuqaroning ijtimoiy kelib chiqishi, daromadi, uning lavozimidan qat'iy nazar ularning imkoniyat darajalari tengligini ta'minlash zarur. Aholining ijtimoiy holatiga ta'sir qiladigan qonunlar va qarorlarni ishlab chiqishda keng aholi qatlamlarining ishtirok etishini ta'minlash. Buning uchun qonuniy asoslarni yaratish zarur. Biz Xalq Demokrat partiyasi a'zolari bir ovozdan kishini dasturlarini tinglab, kishining nomzodlarini qo'llab-quvvatladik. Bundan tashqari kishining dasturlari bugungi kun zamon talablariga mos holda tuzilganligini alohida qayd etib o'tmoqchiman. Dastur asosan 9 yo'nalishdan iborat bo'lib, har bitta jabhani mana shu O'zbekistonimizda rivojlanayotgan, taraqqiy etayotgan ham iqtisodiy, ham ijtimoiy sohani o'z ichiga qamrab olganligini namunasi bo'ldi desam ham to'g'ri bo'ladi. Chunki tibbiyot sohasi deysizmi, xalq ta'limi, maktabgacha ta'lim, bundan tashqari o'sha ham iqtisodiy, ham ijtimoiy sohani o'z ichiga olgan dasturdan men o'zim xalq ta'limi xodimi sifatida bir narsaga amin bo'ldimki, har bitta tuzilayotgan dasturlarimiz, har bitta chora tadbirlarimiz o'sha yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, fuqarolarni, ayniqsa fuqarolarning kam ta'minlangan qatlamlariga sharoitlar yaratib berish, ularga ularni qo'llab-quvvatlash yuzasidan barcha dasturlarimiz mukammal tayyorlanganligini, loyihalarimiz o'sha xalqparvar inson parvarlik jihatidan tayyorlanganligini alohida ta'kidlab o'tishni joiz deb topdim. Qurultoy kun tartibidagi boshqa masalalar bo'yicha hududiy partiya tashkilotlari rahbarlari oldiga tegishli vazifalar qo'yildi. Partiyaning saylov kampaniyasini uyushqoqlik bilan o'tkazishni ta'minlash borasida bir qator vazifalar belgilab olindi. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Mirobod tuman kengashi tomonidan joriy yilgi prezidentlik saylovi oldidan Istiqlolning 30 yoshi, imkoniyat va orzular kaliti mavzusida ommaviy targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Unda partiyaning Toshkent shahar kengashi a'zolari, tuman kengashi faollari, deputatlar va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi.
O'zbekiston temir yo'llari aktsiyadorlik jamiyatiga qarashli sihatgoh sanatoriyasida o'tkazilgan tadbirda Adolat sotsial-demokratik partiyasining g'oyalari, oldinga qo'yilgan aniq rejalari yig'ilganlarga tanishtirildi. So'zga chiqqan partiya a'zolari partiyaning saylov oldi dasturidan kelib chiqib, sud, huquq, ta'lim, sog'liqni saqlash, ijtimoiy masalalar kabi bir nechta sohalarda ilgari surgan maqsadlari, ayni damda ushbu sohalarning bugungi kundagi kamchiliklari va aholini qiynab kelayotgan muammolarni bartaraf etish bu bo'yicha partiyaning aniq mexanizmi ishlab chiqilganligini aytib o'tdi. Biz shu partiya a'zolarimiz ichida temir yo'lchilar ham asosiy o'rin tutadi. Shifokorlar bizning elektoratimiz hisoblanadi. Shu bois ushbu tadbirda ularni ham asosan jalb etishga harakat qilganmiz va ular ham o'z faolliklari bilan ishtirok etishyapti. Shuningdek, partiyaviy g'oyalarimizni ham birgalikda singdirib, aholiga tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Tadbir davomida yig'ilganlarga xush kayfiyat bag'ishlash maqsadida konsert dasturi ham namoyish etildi. Toshkentda O'zbekiston arbitraj haftaligi davom etmoqda. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyida O'zbekiston arbitraj haftaligi o'tkazilmoqda. Tadbirning asosiy maqsadi mamlakatimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, sud huquqi bo'yicha islohotlarni chuqurlashtirish va mazkur sohada amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida mahalliy jamoatchilik hamda xalqaro hamjamiyatni xabardor qilish. Respublikangizda sud huquq sohasida ijobiy o'zgarishlar ko'p. Qolaversa, tizimga yangilik va qulayliklarni olib kirish uchun rivojlangan davlatlar tajribasi ham o'rganib kelinyapti. Buni ushbu haftalik misolda ham ko'rish mumkin. Toshkentda xalqaro arbitraj markazi tashkil etilgani esa sud huquq bo'yicha yanada yaqin aloqalarni o'rnatish va tajriba almashishga imkon yaratadi. Shu o'rinda O'zbekistonda nizolarni arbitraj orqali hal etishning zamonaviy va xalqaro standartlarga asoslangan mexanizmlarni shakllantirishga e'tibor qaratilayotganini qayd etish joiz. Adliya vazirligi tomonidan Toshkent xalqaro arbitraj markazi davlat ro'yxatidan o'tkazilgani bu boradagi muhim qadam bo'ldi. Markaz yetakchi xorijiy arbitrajlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yib, xalqaro arbitraj orqali nizolarni hal etish sohasida tajriba almashmoqda. Faoliyati davomida mavjud nizolarni hal etish uchun xorijiy arbitrlar jalb qilinadi. Xalqaro arbitraj, jumladan investitsiyalar bilan bog'liq nizolarni suddan tashqari hal etish sohasida mutaxassislar tayyorlay boshladi. Ushbu nufuzli haftalikni tashkil etishda nafaqat Toshkent xalqaro arbitraj markazi, balki qator tegishli huquqiy firmalar hamda xorijlik tashkilotlar ham o'zining yaqindan yordamini ayashmayapti. Qolaversa, aynan mana shu yerda ko'rilayotgan qator huquqiy masalalarni hal etishda va ko'rib chiqishda 60ga yaqin xalqaro hakamlar ro'yxati ham tuzilgan. Aynan mana shu haftalik doirasida nimalarni o'rganyapsiz, nimalarni tajriba sifatida o'zingizga olyapsiz? Amaliy hamda nazariy bilimlarimizni ko'paytirish maqsadida shu forumga tashrif buyurganman. Hozirda bu yerda volontyor sifatida ishtirok etmoqdaman. Xitoy, Koreya, Qozog'iston, Polsha mamlakatlaridan bir qator arbitrlar tashrif buyurib, ular bilimlari hamda huquqiy masalalar bo'yicha bilimlarini bizlar bilan almashmoqdalar. Mazkur haftalik davomida Adliya vazirligi, Savdo-sanoat palatasi hamda Toshkent xalqaro arbitraj markazining qator tadbirlari o'tkaziladi. Haftalik o'z ishini 10-sentyabrgacha davom ettiradi. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, kecha mamlakatimiz hududlari bo'ylab 353259 doza COVID-19 ga qarshi vaksina qo'llanildi. Ulardan birinchi bosqich emlanganlar 44240 nafarni, ikkinchi bosqich emlanganlar 245716 nafarni, uchinchi bosqich emlanganlar 63303 nafarni tashkil qildi. Yurtimizda koronavirusga qarshi to'liq emlangan fuqarolar 2344077 nafarni tashkil etmoqda. Shu kunlarda barcha hududlarda aholini koronavirusga qarshi emlash ishlari davom etmoqda. Mamlakatimiz fuqarolari orasida koronavirus bilan kunlik kasallanish soni iyul oyidan buyon ilk marta 600 tadan kamaydi. Kecha 597 nafar kishida koronavirus aniqlangan. 81 nafar kishida pnevmoniya tasdiqlandi. Kasallanganlarning 94 nafari Toshkent viloyati, 210 nafari Toshkent shahriga to'g'ri keladi. 5 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallik sabab hayotdan ko'z yumganlar soni 1125 nafarga yetdi. 6-sentyabr holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 161108 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 152938 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi esa 95% ni ko'rsatmoqda. Toshkent viloyatida 115 nafar va Toshkent shahrida 198 nafar bemor tuzalgan.
Bu dasturumuzdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rish imkoniyatiga egasiz. Bizdan uzoqlashmang, yana ko'rishguncha.